Har bir Ramazonda ota-onalarga ota-onaning Ramazonda ro'zasi qanday bo'lishi kerakligi haqida tushuntirib beraman. Ota-onalar umuman olganda har bir musulmon ro'zani faqat oshqozoni bilan tutmaydi. Ro'za ham zohiran ham botinan tutilishi kerak bo'lgan ibodatdir. Mana shunday ibodat mukammal ro'za hisoblanadi. Masalan, til ro'zasi bu yolg'on gapirmaslik, yomon so'zlar aytmaslik, o'z ro'zasi harom narsalarga qaramaslikdir. Ota-onalar ro'za ham farz amallardan biri ekanini aytib, har tomonlama poklanib tutish zarurligini bolalarga tushuntirib berishi kerak. Avvalo bunda o'zlari namuna bo'lishi kerak. Aksar onalar Ramazon yaqinlashgach mendan farzandlarimizga Ramazonni qanday qilib sevdirishimiz mumkin? Ramazonda qanday o'yinlar o'ynashimiz mumkin? Deya tinmay so'rasha boshlashadi. Bolalar bilan o'yin o'ynash kerak, albatta ayniqsa kichik yoshdagi farzandlar bilan. Ammo bugun bundan ham muhimroq mavzu haqida gaplashamiz. Agar siz Ramazondagi ochlik va charchoqdan farzandlaringiz oldida nolib, voy men och qolsam asabiy bo'lib qolaman. Hech bu narsaga sabr qila olmayapman. Kuch quvvatim ham qolmadi. Kechasi uyg'onsak, keyin uyqumiz buziladi, deb davomli shikoyat qilaveradigan yoki ularni oldida qovog'i o'yilgan, kayfiyati yo'q, o'zi soatga qarab tinmay iftor vaqtini kutaveradigan ota-onaga aylanadigan bo'lsangiz, bunday holda ular bilan yasatgan bezaklaringizning, o'ynagan o'yinlaringizning hech qanday qiymati qolmaydi. Farzandlarimizga Ramazonni sevdirishning eng muhim sharti bu Ramazonni o'zimiz sevishimizdir. Xo'sh, qanday? Albatta, Ramazonda qiyinchilik bo'ladi, lekin mana shu qiyinchiliklarni ham seva olishni bildirish kerak. Ochlikdan, charchoqdan shikoyat qilmaslik kerak. Buni qanday bilsak bo'ladi, bilasizmi? Bir eslab ko'ring. Ramazon kelganida farzandingiz siz haqingizda qanday fikrda bo'ladi? Ota-onam Ramazon kelganida juda o'zgarib qolishadi. Jahl qilmaydigan, yaxshi insonlarga aylanib qolishadi. Uyimiz naqadar huzurli, xotirjam uyga aylanadi. Ayniqsa, oilamiz bilan qiladigan suhbatlarimizni juda yaxshi ko'raman. Uyimiz har qachongidan ham chiroyli bo'lib ketadi. Ramazonni to'rt ko'z bilan kutaman, deyayotgan bo'lishsa, demak, uyingizda o'zgacha zavq beradigan, sururli muhit shakllantirgan bo'lsangiz, maqsadimizga erishgan bo'lamiz. Eng muhimi mana shudir. Ramazon oyini avvalo ota-ona qanday kutishni, bu oyda nafsiga go'zal tarbiya berishni, ibodatga diqqat ila e'tibor qilishni bilishi kerak. Bu oyning ahamiyatini, fazlini yaxshi bilgan ota-ona farzandlariga ham bu oyni sevdira oladi. Saharlikni ham, iftorlikni ham intiqib kutishni o'rgatadi. Bu vaqtlar fazlini bilib, ular ham ota-onalari kabi zoyi qilmaydigan bo'lishadi. Ramazon oilamizga xursandchilik, huzur, xotirjamlik olib kelishi mana shunday ishlarimiz orqali bilinadi.